Assalomu alaykum, hurmatli tomoshabinlar. Sizlar bilan Texno Xabar kanali. Do'stlar, bugungi video roligimizda menga bir notebook keldi. Ya'ni ustaxonamizga bitta notebook olib kelishgan ekan. Ushbu notebookimizda hech qanaqangi ekranga izobrajeniya bermayotgan ekan, ya'ni hech qanaqangi tasvir ko'rinmayapti dedi. Ushbu notebookda sizlar bilan video davomida birgalikda to'g'rilaymiz, ya'ni aybini topamiz, nimadan bo'ldi, nimasi kuygan, nimasini nima qilish kerak, xullas video davomida batafsil sizlarga tushuntirib o'taman. Ili shu video rolik davomida sizlar ham zora shu kompyuter to'g'irlashni o'rganib olsangiz. Xo'sh do'stlar, agarda video roligimizni boshlashdan oldin ruxsat bersanglar, video ostida chiqadi mana bu yerda. Bir dona like tugmasi hamda kanalga obuna bo'lib, uning yonidagi qo'ng'iroqcha, ya'ni kolokonchikni bosib qo'yishni unutmang. Biz mana shunaqangi kerakli va foydali video roliklarni chiqarishda davom etamiz. Xo'sh do'stlar, tayyor bo'lsangiz biz video rolikni boshladik. Xo'sh azizlar, mana video roligimizni boshlab oldik. Birinchi o'rinda buni nima qilamiz? Birinchi biz tekshirib ko'ramiz. Ya'ni pitaniya kabelimizdan ulaymiz. Notebookimizda nima kamchilik bo'lyapti? Xo'sh azizlar, mana ulab oldik. Endi buni ochamiz. Sekingina. Oba. Xo'sh, mana do'stlar. Notebookimizni ochib oldik. Endi buni qo'shib ko'ramiz. Qani, yonadimi, yo'qmi, proverit qilamiz, ya'ni tekshiramiz. Xo'sh, mana azizlar, indikator yondi. Bu degani platoga tok keldi degani, ya'ni mana shu materinskiy platada tok yuribdi degani bu. Xo'sh, birinchi biz yuklichinani bosamiz. Ko'p indikator yondi. Mana ko'rib turganimizdek, ekranga hech qanaqangi ma'lumot chiqmadi, ya'ni hech qanaqangi tasvir yo'q. Buni kutamizda azizlar, buni o'chiramiz. Qaranglar, sizlarga birinchi usulni o'rgataman. Mana 3ta usulni qo'llaymiz. Ushbu 3ta usulimiz ham qo'l kelmasa, keyin 4-chi usulga o'tishga harakat qilamiz. Yoki bo'lmasam shu 3-chi usulni sizlarga aytaman. Xo'sh do'stlar, endilikda nima qilamiz? Birinchi urinishda yonmadi. Endi 2-chi urinishga o'tsak, 2-chi urinishimizda qo'shamizda 11 bilan 12 ni bosamiz birgalikda yoki F10 9 da ham qo'shib birgalikda bosamiz. Chunki bizda hozir bot menyu chiqishi kerak. Yo'q do'stlar, chiqmadi. O'chiramiz. Xo'sh, o'chdi notebookimiz. Endi bosamiz deb birdaniga F2 tugmasini bosamiz. Ushbu knopka orqali biz BIOS rejimimizga o'tib olishimiz kerak, ya'ni BIOS bo'limimizi bor. Kompyuterlarning hammasida BIOS bo'ladi. BIOS ham chiqmadi do'stlar. Endi biz hozir kompyuterimizni ochamiz. Xo'sh do'stlar, birinchi o'rinda mana kabelni uzamizda sizlarga tushuntirib o'tsam azizlar, bu nimadan bo'lishi mumkin? Birinchi o'rinda do'stlar, mana bu ekrandagi tasvir chiqmasligini sababini aytadigan bo'lsam, o'sha hamma bilsa kerak, endi ko'pchilik ustalar buni bilishadi. Mana shu kompyuterimizni tagida operativ xotiramiz joylashgan. O'sha operativ xotiradan bo'lishi mumkin bu. Ya'ni AZU deymiz, o'zimiz tilda RAM deydi ham ko'plar. Notebookimizni teskari qilib olib ochamiz buni. Ha, yana bir narsani aytib o'tay azizlar. Mana bu batareyaga keladigan bo'lsak, kompyuterni ochishdan oldin batareyalarni sug'urib qo'yishimiz kerak, ya'ni tagidan yechib olishimiz shart. Chunki xavfsizlik bo'lishi kerak, chunki mana bunda tok bo'ladi batareyamizni, xohlaymizmi yo'q, platada tok yuradi, nolovoy bo'lsa ham. Xo'sh, mana batareyamizni. Xo'sh azizlar, batareya haqida ham, ya'ni akkumulyatorlar haqida ham sizlarga qisqacha ma'lumot berib o'tib ketaman shu yerda. Batareyaga keladigan bo'lsak do'stlar, ko'pchilikni qiynab keladigan savol bu. Ya'ni noutbuklarni hech kimni ko'pincha e'tibor bersanglar, zaryad ushlamaydi noutbuki, ya'ni yarim soatdan 1 soat ham ushlamay qoladi. Buni sababini aytadigan bo'lsam sizlarga, ko'pchilik endi ko'pchilik shunaqangi ishlatadi, noutbukni zaryadi 100% bo'lsa, 100% toki o'sha 7% qolguncha ishlatishadi va pitaniya kabeli, ya'ni mana bu zaryadni, zaryad quvvatni bunga ulaydilarda, birdan zaryadchikni ulagandan сразу ishlatishadi. Kompyuter bir vaqt o'zida ham zaryad olib, ham ishlaydi. O'shani hisobiga mana bu akkumulyatorning ichida kislotasi bo'ladi. O'sha kislota qurigandan so'ng hech qanaqangi zaryad ushlamay qoladi. Sababi shu.
Ya'ni bir vaqt o'zida ham ishlab, ham energiya ajratgandan keyin boyaki batareya quvvat ola olmagandan keyin o'sha batareya qizish jarayonida boyaki kislota quriydi ichidagi. O'sha kislota qurish natijasida zaryad ishlamay qoladi. Do'stlar, shuning uchun sizlarga tavsiya, agarda tinimsiz ishlatish xohlasangizlar, agar misol uchun 1 soat yoki 2 soat yoki 3 soat ishlatmoqchi bo'lsangizlar, albatta mana shu batareyalarni o'zini maxsus joylari bor, mana bu yerda. Ko'rsatib qo'yman. Hammada har xil mana shunaqa narsa bo'ladi, mana qulfni, ya'ni zamokni rasmi bo'ladi. Mana shu narsani bir tarafga surib yoki ikkinchi tarafga surib, batareyani chiqarib olamiz akkumulyatorimizdan. Ko'p batareyalarda mana bunaqa narsasi bo'ldi. Bu nima deb o'ylashingizlar mumkin? Ushbu narsa o'sha batareyamizni nima deydi? Foizini, protsentini ko'rsatib turadi. Ya'ni qancha quvvat borligini ichida. Ko'rib turganmisiz mana. Ko'rsatilgan 20, 40, 60, 80, 100 deb. Xullas batareyalar shunaqa, sizlarga tavsiya, agarda tinimsiz ishlatmoqchi bo'lsangizlar, mana shu tagidagi batareyani sug'urib qo'yib, keyin tokini ulab, ya'ni zaryad chekini ulab, kompyuterni ishga tushirsangizlar bo'ladi, bemalol tinimsiz ishlatsangizlar bo'ladi. Keyin batareyani 0 bo'lgandan keyin, ya'ni o'sha zaryadni ishlatib bo'lgandan so'ng, batareyani yana joyiga qo'yib, noutbukni o'chirgan holda zaryadlashni tavsiya beraman, do'stlar. Xo'sh, endi noutbukka keladigan bo'lsak, e'tiborli bo'lasizlar. Mana bunaqa ikkita joyi bo'ladi. Ko'pchilik noutbuklarda ichida bo'ladi. Ko'p noutbuklarda mana shunaqangi o'zini maxsus joyi bo'ladi. Mana bu yerda birinchisi hard disk turadi bu yerda mana. HDD yozilgan hard disk drive. Va mana bu yerda mana memory deb yozilgan ekan. Ba'zi noutbuklarda shunaqangi yozilmaydi ham. Memory deb yoziladi. Bu yerda operativ xotiramiz turadi, ya'ni tezkor xotiramiz. Bu yerda mana ikkita bolt joyi bor buni maxsus. Mana shu ikkita boltlarni yechamiz hozir. Xo'sh do'stlar, mana ko'rib turganimizdek boltlarni yechib oldik bu yerdan. Endi buni ochamiz sekinlik bilan. O'zining maxsus joyi bor. Ochganimizdan so'ng vot mana sizlar. Ko'rib turganimizdek bu yerda doimiy emas, bu operativka deydi buni, mana bu narsani. Azumimizda turibdi o'zi mana sizlar. Ushbu azumimizni hajmi, ya'ni operativkamizni hajmi tilim ham kelishmay qoldi. 2 GB ekan sizlar, buni hozir biz tekshirib ko'ramiz, yana bir marotaba yoqib ko'ramiz. Buni qo'yamizda. Ili qopqog'ini yopamiz. Ya'ni o'sha tag qismini yopamiz. Xo'sh do'stlar, mana yopildi bu. Endi noutbukimizni o'ng qilib, buni qo'shamiz. Noutbukimizni qo'shamiz, kabelini ulaymiz. Ya'ni yon qismida. Mana biz indikatorimiz yondi. Endi noutbukni ochamiz sekinlik bilan. Oba. Xo'sh do'stlar, mana yondi. Noutbukimizni qo'shdik. Ochdik deganim. Endi yana qo'shib ko'ramiz. Bosamizda ko'ramiz buni. F2ni bosib. Azli hech qanaqangi o'zgarish yo'q. Demak, mana shu doimiy xotirasi emas, tezkor xotirasi ishdan chiqibdi do'stlar. Hozir buni olib tashlaymizda menda hozir boshqa operativ xotira bor, ya'ni boshqa avzu bo'lmanda, mana ki azli ko'rib turganimizdek 2 GB'lik yana bitta DDR3 operativkamiz mavjud. Ushbu operativkamizni hozir qo'yib ko'ramiz, bunga qanday ishlaydimi, yo'qmi. Xo'sh do'stlar, endi noutbukimizni o'chiramizda. O'chdi. Tokdan uzib yopamizda. Sraz batareyani chiqarib, krishasini ochamiz endi buni. O'sh, krishachani ochdik mana azizlar. Mana operativkani buni olib tashlaymiz. Mana ikki yonida, shunga e'tiborli bo'linglar, mana shu ikki tarafida ikkita qisqich joyi bor, ya'ni bu tarafga o'girib olasiz, sizlarga qulay bo'lsin ko'rishga. Xo'sh, mana ikki yonida ikkita qisqichi bor, shuni olamiz sekin. Xo'sh, mana azizlar. Qadrli do'stlar, bu kerak yo'q. Endi biz o'zimizda boshqa 2 GB'lik azumimizni qo'yib ko'ramiz. Xo'sh, mana bu yerga yozilgan bo'ladi. Sizlar o'ylashinglar mumkin, qayerdan bilding DDR3ligini deb. DDR3 operativka bu. Ishonmaganlar uchun azizlar. Xo'sh, mana
bunu koyduk. Bu çıktı izler. Şimdi bunu yopamızı, yani kırışamızı yopamızı, kapakçamızı, kırışkamızı yopamızı da dostlar. İkiye bataryamızı koyup, bataryamızı koyganımızdan sonra notebook'umuzu tez kargılamızı da şuna toka tıkamız. Вот mana indikator yondi. Endi yana notebook'ni ochamiz. Sekin ko'tarib olganimizdan so'ng endi buni qo'shib ko'ramiz. Indikator yondi. Xo'sh mana sizlar ko'rib turganingizdek kompyuterimiz ishladi. Ya'ni Windows ishga tushdi sizlar. Demak, o'z-o'zidan ko'rinib turibdiki, mana shu operatifkadan ekan. Bu operatifimizi ishdan chiqibdi dostlar, bu azumiz. Bu RAM ishdan chiqibdi, buni otib yuborsak ham bo'ladi. Вот mana Windows ishga tushdi o'zi dostlar. Hozir sizlarga ko'rsataman ishlash jarayonini. Mana sizlar kompyuterimiz yondi, ya'ni Windows ishga tushdi. Mana dostlar. Ko'rib turganimizdek kompyuterimiz ishlayapti. Şimdi bunu sizlarga tekshirib ko'rsataman, yani operatifkamizni. Sizlarga ekranimiz vot mana. Hozir dostlar mana sizlarga ko'rinadigan bo'lsa mana 2 GB mana. Azu mana ustanovleniy pamet Azu 2 GB. Mana ishladi dostlar, bu ishlayapti hozir. Sizlarga yana bitta proverka qilib ko'raman. Ishonmaganlar uchun deydi-yu azizlar. Ishonmaganlar uchun biz hozir yana bir bor tekshirib ko'rsatamiz. Proses службы быстрывает. Вот manaki. Mana kela, mana, mana qancha kerak sizlarga? Mana ishlayapti. Mana palazavatel, mana bistroy. Mana pamet ishlayapti dostlar, ko'rib turganlaringdek. Xo'sh dostlar, bugungi video roligimiz shulardan iborat edi. Agarda video roligimiz sizlarga yoqqan bo'lsa, video ostiga tushib bir dona like tugmasi hamda kanalga obuna bo'lib qo'ng'iroqcha tugmachasini bosib qo'yishni unutmang. Sizlar bilan har doimgidek Texno Xabar kanali bo'ldi dostlar. Kelgusi video roliklarimizda ko'rishguncha deymiz. Xayr demaymiz albatta. Nasib do'stlar, kelgusi video roliklarimiz bundan-da qiziq, bundan-da zo'r bo'ladi. Albatta buning uchun bizni videomizga like bosib, bizni kanalga obuna bo'lishni unutmang. Nasib hali bundan-da zo'r noutbuklarni to'g'irlashga harakat qilamiz. Noutbukdan tashqari yana ko'plab kompyuterlarni to'g'irlaymiz azizlar. Sizlarga ushbu video roligim foydali bo'ldi degan umiddaman. Oz bo'lsa-da sizlarga bir narsani bu yerda o'rgatib yoki tushuntira olgan bo'lsam, bundan albatta bahoyatda xursandman. Xo'sh do'stlar, video roligimiz shu yerda o'z nihoyasiga yetadi. Sizlarga kattakon rahmat, vaqtlaringni ayamasdan tomosha qilganingiz uchun. Kelgusi video roliklarda ko'rishguncha do'stlar. Sog' bo'ling, salomat bo'ling do'stlar. Xayr. Preview.